Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim kanalıma. Men sizlarga bugün tatlı manli kurpadan yasab ketaman. Qanaqa qilib pishirganin. Mana keks pasudiga olinadi. Keks pasudasini obязательно plyonka bilan qo'yishingiz kerak. Oldindan qo'yir oldindan tutamiz, işte, isib kelish qo'yamiz. Ana biz birinchi pishiramiz, pishirgandan keyin qo'yamiz. Keks pasudida ana xolodilnikda ushlab turamiz. Men hozir sizlarga barini so'layman, nimalar kerak bo'lganin. Buning uchun hozir biz olamiz 1 litr sut, 1 shashka shakar, 1 shashka manniy krupa va 1 shashka kokosovoy strushka olamiz. Buni hozir sutni qo'yib 1 litr sutni qo'yamiz. 1 litr sutni qo'ygandan keyin ani plitaga olamiz. Plitaga olgancha bunda oldin shakarni qo'yamiz. Shakar bilan sutni plitada pishirib, ustiga 1 chashka mankamizni qo'shib, hozir pishiramiz. Qo'yilay boshlagandan so'ng hozir kokosovoy strushka bizni 1 chashka olgan edik, ani qo'shamiz. Mana bizning quyilashdi. 1-2 minut qaynagandan keyin uje tayyor bo'ldi. Buning uchun yana men 1 desertniy qoshiq koritsa qo'shdim. Hozir pishivoy krasitelni qo'shaman ozgina. Keyin mana barini olib, aralashtirib, mana keks sovutina, keks stepsina qo'yamiz. Mana biskvit pechenyelarni o'rtalarina, qirilarina, yonlarina qo'yamiz. Hazır, agar uzun bo'lsa, mana menigiday, mana buni qilib sindirib qo'yishingiz mumkin. Hazır ustun yabib xolodilnikka olamiz 1-2 soatga. 1-2 soatga olgandan keyin bütün plyonkalarni olib, hazır aylandiramiz. Ko'ramiz, nindi chiqqan bizning. Bu bizning mankadan pishirilgan bek chuk go'zal, bek tatlı bu turuk xalqining yemagi. Biz обычно манка пишерабыз. Мынан бизнең бу получилось бизнең кекс гүзәл киселәде, бик гүзәл. Балаларга да якадыр дип уйлаймын. Минем хәзер сезгә әйтә дигәнем, минем YouTube каналым бар. YouTube каналыма чыгыгыз. Анда астында YouTube каналымның абона була дигән йере бар. Шуңа бастагыз. Kanalıma çıkasız, anda bar videolarımı görəsiz, anda salatlar, ruletlar, türlü xalqlarının yeməkləri var. Əgər sizlərgə yaqsa, anda layık qoyun, abuna bolun. Barıqızğa da yaqımlı iştaha, əgər bu sladısım yaqsa, qılıp körünlər.